bittasi nima deydi? O'zicha shomdan keyin boyitcha. Chala boyitcha. Ya menda daqa parabariski antina internet ulab qo'ygan O'zbekiston kanali yo'q menda. Ey sen jipriq. O'zbekiston kanali yo'q deding-ku. Sani shu boy qilgan kim sani? Achchi. Senga shu imkoniyatni bergan kim? Shu davlatingmi? Shu vataningmi sani? Qani shetda boy bo'ldi. Shetda tug'ildi. Tarixdan kindik qonim kesilgan shu joyda turib, ilojimiz o'shda o'lishga harakat qiladi har qandaqasi. Shu vatanimga boray deb. Bugun shetda turib xoin. Shetda turib o'zini milliy qadriyatini, vatanini, millatini mensimaydi. Kerak bo'lsa tilida gapirishga ordin biladi.